بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Bugungi mavzu mo'jiza to'g'risida biroz gaplashmoqchimiz. Mo'jizalar shartlari, mo'jizaga aloqador narsalar. Biroz qisqaroq muxtasarroq bo'ladi suhbatimiz, sababi meni zaryadkam kamroq. Zaryadga oladigan narsam qolib ketibdi. Mabodo ulgurib qo'sha olsak, qo'shamiz mavzuni. Mo'jiza haqida gaplashmoqchimiz. Mo'jiza islom shariatining istilohiga ko'ra nima? Biz musulmonlar musulmon aqidamiz, e'tiqodimizga ko'ra mo'jizani qanday tasavvur qilishimiz kerak? Islom shartlari, davobitlariga ko'ra mo'jizaning ta'rifi nima? Bularni bilib, o'rganib qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda mo'jizalar to'g'risida ba'zi oyatlarni nozil qilgan. Ulardan biri Fussilot surasining 53-chi oyatida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sadaqallohul azim. Ya'ni Alloh taolo marhamat qilyapti. Sanurihim, tez kunlarda ularga biz ko'rsatamiz. Nurihimdagi him zamir ular degan olmoshdan murod mufassirlarimiz mukazziblarni aytishgan, yolg'onga chiqaruvchilar. Ya'ni haq yo'lni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni sen yolg'onchisan deydigan odamlarga xitoban Alloh taolo o'shalarga Payg'ambarni yolg'onchi deyotgan kazzoblarga tez kunda biz oyatlarimizni ko'rsatamiz. Fil afoq ufuqlarda deyapti. Oyatlarimizni ufuqlarda ko'rsatamizni tafsirini ikki xil tafsiri bor ekan. Birinchi tafsiri payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning haq payg'ambar ekanliklarini butun dunyoga ko'rsatib qo'yamiz ma'nosi bor ekan. Oyati karima Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga payg'ambarlik davrlarida 1400 yil oldin nozil bo'lgan oyat. U paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga farazdan deylik, Hadija onamiz iymon keltirgan, farazan deylik, Abu Bakr Siddiq iymon keltirgan, Ali iymon keltirgan, 10 ta 15 ta odam iymon keltirgan u atrofda umuman musulmon yo'q davr. Bir qabilada Arab jazirasi, qum, sahro, hech qanday kommunikatsiya, hech qanday taraqqiyotning asari xayoli bo'lmagan yerda Alloh subhanahu va taolo ey Muhammad alayhissalom, sizning payg'ambar ekanligingizni yolg'on deyotgan mana bu kazzoblarga tez kunda sizning payg'ambar ekanligingizni ko'rsatib qo'yamiz debdi. Fil afoq ufuqlarda butun olam olamiy bashariy mafhumiyatda sizning payg'ambar ekanligingizni ko'rsatib qo'yamiz. Wa fi anfusihim va o'zlarining nafslarida ham deganni ham ikkita tafsiri bor. Hamon birinchi tafsir haqida gapiryapman. Va o'zlarining nafslarida ham sizning payg'ambar ekanligingizni ko'rsatamiz, isbotlab beramiz degani Makkani fathiga va'da qilyapgan oyat ekan bu. Tez kunda hozir siz ojizsiz, mazlumsiz, g'aribsiz, sizni gapingizni mushriklar kazzob deb yolg'onchiga chiqaryapti, sizni majnun deyishyapti, lekin tez kunda butun dunyoda, butun olamiy ufuqda sizni payg'ambar ekanligingizni ko'rsatishdan tashqari va fi anfusihim ularning nafslarida ham sizni mo'jizangizni ko'rsatamiz. Ya'ni Makkani fath qilib beramiz ma'nosi. Hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Hatto ochiq oydin bo'ladiki, albatta u payg'ambar sizga vahiy bo'layotgan Qur'on va bu haq islom haq ekanligi ochiq oydin bo'ladi. Avvalam yakfi bi robbika, robbingiz kifoya qilmaydimi? Annahu ala kulli shay'in shahid.
albatta u zot har bir narsaga shohid bo'lgan zot-ku deb Alloh taolo bu oyati karimani ummatga, insoniyatga xitob o'laroq qo'ygan. Ikkinchi tafsiriga o'tamiz, bizga mana shu ikkinchi tafsiri kerak. Birinchi tafsirga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning payg'ambar ekanliklarini Alloh subhanahu va taolo tez kunda butun dunyo, butun olamiy ufqda isbotlab qo'yishligini va'da qilgan edi. Bu va'da amalga oshdi. Bu va'da butun dunyoda insoniyatning ko'z o'ngida namoyon bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning payg'ambar ekanliklarini inkor qilganlar ham o'zlari yolg'iz o'tirgan paytlarida yoki insof doirasida Rasulullohning amallariga, siyratlariga murojaat qilsalar, payg'ambar ekanliklarini tan olishadi. Bu isbotlandi. Va fi anfusihim Makka-i Mukarramani fath qilish bilan ularga, ya'ni Makka mushriklariga sizning payg'ambar ekanligingizni, siz tanlagan yo'l g'olib yo'l ekanligini isbotlaymiz dedi Alloh, buning isboti ham bo'ldi. Makkaga kelib Makkani fath qildilar. Bu birinchi ma'nosi. Ikkinchi ma'no sanurihim ayatina fil afaqdan murod bu koinotga Alloh subhanahu va taolo insonning zehnini tortiyapti. Tez kunda koinotda borliq vujudiyatda shunday oyatlarimizni sizlarga ko'rsatamizki, oyatdan murod bu joyda mo'jizalar endi. Inson ojiz qoladigan, inson o'zining qo'li bilan isbotlay olmaydigan narsalarga mo'jiza deyiladi. Ularni ko'rsatamiz va fi anfusihim va insonlarning o'z nafslarida, o'zlarida bo'lgan mo'jizalarni ko'rsatamiz. Hatto bu mo'jiza oyatlarimizni ko'rganlaridan keyin haq payg'ambarning yo'li ekanligi ularga oshkor bo'ladi. Mana bu haqida biroz gaplashamiz. Mo'jiza Qur'oni Karimda oyat kalimasi bilan keladi. Oyat bu mo'jizalar. Oyatning ikki xil lug'ati ishlatilgan. Birinchisi Qur'oni Karimda kalima o'laroq nozil bo'layotgan oyatlarni ham oyat deb nomlanadi. Ikkinchisi ufqlarda, koinotda, borliqda inson ojiz qoladigan va yaratilishligida faqat va faqat Alloh buni yarata oladi degan moddiy dunyo olamga ham oyat deydi Alloh subhanahu va taolo. Odatda iymon keltirgan musulmonlarga yoki umuman insoniy bashariyatga iymon keltirishi kerak bo'lgan oyat mo'jizalar Qur'oni Karimning oyatlari hisoblanadi. Biz vahiy o'laroq g'aybga iymon keltirishlikda Qur'oni Karimdan Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan manba sifatida foydalanamiz. Bizga mo'jiza oyat deganda Qur'oni Karim Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sahih sanat bilan bizlarga yetib kelgan hadisi shariflari va shu zotning bizga ko'rsatgan yo'llari bizga oyat. Va koinotdagi borliqni Alloh subhanahu va taolo yaratgan borliq deymiz. Ya'ni biz asl oyatlarga iymon keltirganmiz. Iymonimiz sobit. Biz ya'ni tuproqqa qarab tuproqning yaratuvchisi borligiga iymon keltirmaganmiz. Gulga qarab gulning yaratuvchisiga iymon keltirmaganmiz. Biz iymon keltirgan zotni tan olib, gulni u zot yaratgan deb iymon keltirganmiz. Mana bu ikkita yo'l. Biri uzoq, biri yaqin yo'l. Biri Alloh subhanahu va taolo ne'mat sifatida bergan iymon yo'li, ikkinchisi biroz qiyinroq yo'l. Oldin gulni o'rganadi, tuproqni o'rganadi, moddani o'rganadi, koinotni o'rganadi, borliqdagi bor vujudiyatdagi moddalarni o'rganib, u joydagi mo'jizalarni topganda, tan berib qo'l ko'targanda Qur'on oyatlari haq ekan deydi. Ya'ni biroz uzoqdan safar qilib kelish kerak u. Bizchi aynan bizga buyurilgan oyatlarga iymon keltirganmiz. Biz musulmon sifatida iymonimiz bunga sobit va istiqrorli iymon. Bizda borliqdagi qonuniyatlar asosida topilgan mo'jizalarga bog'liq emas iymonimiz. Dunyoning mo'jizalari ko'z o'ngimizda ko'rinib turgan moddiy sababiyatlar agar o'zgarib ketsa ham Allohga bo'lgan,
Allohning rasuliga bo'lgan iymonimiz o'zgarmaydi. Mana bu narsa musulmon insonning iymonini sobit qilish kerak. Bugun hozirgi kunda ham bundan 5 yil 10 yil oldin xususan yangi mustaqil bo'lgan davrlarimiz iymonga chanqoq bo'lib turgan xalqimizning iymon e'tiqodidan foydalanish uchun bu hissiyotdan suiiste'mol qilib foydalanishga uringanlar juda ko'p o'rinlarda musulmonlarimizning iymonlari bilan o'ynashishdi. Har bir narsani Qur'onda bor, har bir narsani oyati karimada bor deyishlikka harakat qilishdi. Bu o'ta xatarli, o'ta insonlarni fitnaga sop qo'yishi mumkin bo'lgan ishlar edi. Ulamolarimiz, xossatan bugungi kunning ulamolari Yusuf Qaradoviy, Abdulloh bin Bayya, yana bir qancha zamonamiz allomalaridan Ramazon Buti, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahumullohlar, hafizahumullohlar bu oyatlarning mo'jizasi to'g'risidagi shartlarni zikr qilarishar ekan, har doim ham har bitta ko'zingizga ko'ringan sizning tasavvuringizda mo'jiza deb ta'rif qilinsa-da, aslida oyati karimalar, hadisi shariflarda uni mo'jiza ekanligiga muhtoj bo'lmagan matnlarni tiqishtiravermaslik kerakligini aytishgan. Hamma narsa Qur'onda bo'lishi shart emas. Sab'a samawatin tibaqa. 7 osmonni tabaqa-tabaqa qilib yaratdik, deyapti Alloh taolo. Osmon to'g'risidagi tushunchalarda bugungi kunning astronomiya fani hali bitta to'xtamga kelgani yo'q. Osmonning tabaqalari to'g'risidagi fikr-mulohazalarga hali yetib borgani yo'q. Eng yaqin yulduzga yetib borish uchun falon yil umr kerak bo'ladi, deyapti. Ya'ni nur tezligida tez uchganda. Biz yulduzlar to'g'risidagi tasavvurimizni hali sobit qilib, yaqiniy ilm bilan isbotlab olganimiz yo'q. Nechi milliard, 100 milliarddan oshiq yulduz bor osmonda. Bular to'g'risida tasavvurlarimiz hamin qadar bir nuqtada tursa-da, lekin mutlaq haqiqiy qo'limizda turgan modda nima ekanligini isbotlay oladigan darajada emasmiz. Qanaqasiga osmonning 7 qavat ekanligini ilmiy isbotlay oladi bugungi fan? Buni isbotlash uchun ba'zilar nima qilishdi? Galaktikalarni qavat deyishdi. Quyosh galaktikasi, boshqa galaktikalar, turli galaktikalarni 7ta deyishdi. Ha, dastlab 7ta ko'ringan edi. Keyin 9ta bo'lib chiqdi o'sha galaktikalar. Endi nima bo'ladi? Qur'onda 7ta deyatuvdi, sizlar tanlagan yo'lda 9ta chiqib qoldi. Endi biz 9ta ekan, Qur'on xato ekan deyishimiz kerakmi, na'udhu billah? Va holanki Alloh subhanahu va taolo Sab'a samawatin tibaqodan boshqa bir o'yin o'rinda va laqad zayyanna samaa ad-dunya bimasabih degan. Va tahqiq biz birinchi osmonni, ya'ni dunyo osmonini, biz dunyodan turib ko'rib turgan osmonimizni yulduzlar bilan ziynatladik degan. Demak, o'sha biz tasavvur qilib, hali tasavvurimizning bir chekkasiga ham sig'dira olmaganimiz katta koinot 100 milliard atrofida yulduzlarga ega bo'lgan osmon birinchi osmon ekan. Dunyo osmoni ekan u. Undan keyin yana osmonlar bor ekan. Shuning uchun mo'jiza deb bir narsani mo'jiza, ya'ni oyatlar haqida, koinot borliq haqida, biz moddalar to'g'risida bir narsani mo'jiza mana ko'ryapsizlarmi, falon narsani isbotlayapti deyishligimizda ilmiy asoslardan yurishimiz kerak. Agar ilmiy asoslardan yurmasak, inson o'zining shaxsiy tushunchasi bilan har bir narsani Allohning mo'jizasi bo'ldi, mana ko'rdinglarmi deyishlikka o'tadigan bo'lsa, ya'ni biz qo'limiz bilan ushlab ko'rib isbotlay olishimiz mumkin bo'lgan narsalarni qo'l bilan ushlab ko'rmaydigan mo'jizalarga taqqoslaydigan bo'lsak, juda katta xatarlar yuzaga chiqib keladi.
bundan bir necha yil oldin qo'yning qorniga Alloh ismi yozilibdi ekan, mo'jiza deb. Shunaqa shov-shuv bo'ldi, shunaqa shov-shuv bo'ldi. Asti so'ramang. Damaslar, Damas. Yo'lovchi tashiydigan transport vositasi mikrorayon qo'y deb yozib qo'yardi. Mikrorayondan qo'yga. Qo'y, ya'ni shunaqa qo'yni ko'rgani borish uchun odamlar oqib bordi. Nimasini ko'radi qo'yni? Yozuvi mo'jiza emish. Qo'yi o'zi mo'jiza emasmi? Bitta qo'y yaratingchi siz, bitta qo'yni o'zini yarating. Bitta qo'yni quloqini yarating. Qo'yni yozuvi mo'jiza ekan. Keyin nima bo'ldi? Ha, u ba'zilari aytdiki, chizib qo'ygan ekan. Keyin haliga qo'yga iymon keltirganlar qo'shtirno ichida. Keyin qo'yga kofir bo'lishdi. Bu fitna ummatning orasida ilmiy saviya, iymoniy saviya bo'shashgan paytida odamlarning ichiga ko'p tarqaladigan mavzu. Yaqinda Qo'qonda tuxum chiqibdi. Tuxumda mish, Alloh, Muhammad, la ilaha illalloh yozuvlari bormish. Shu mo'jiza ekan. Bir to'da odamlar kameralar bilan borib, ulardan intervyu olishib, mo'jiza ekan deb tarqatib yotishibdi ekan har joyda. Bu mavzularga biz kirishmasidik. Bu mavzular to'g'risida bizni vaqtimizdan yo'q edi, lekin bizga ko'p savollar kelib, odamlar bu mavzularda hali ham hali hanus iymon sabotida u qadar ilmiy saviyamiz yetarli emasligini ko'rganimiz uchun bu mavzularga to'xtalyapmiz. Tuxum qo'limiz bilan ushlab ko'rsak bo'ladigan modda. Uni Allohning qudratiga qoyil qolishimiz kerak. O'shandagi bo'rtib chiqqan yozuvlarda arabiy yozuvlar chiqyapkanligi uchun deyish uchun shunga shu narsaga mo'jiza sifatida gap qilib tarqatish uchun musulmon insonning iymonini qaytadan taftish qilib ko'rish kerak. Bu odamning iymoni hali sobit emas. Ya'ni ertaga dajjal chiqib, o'sha dajjal o'zining hunarlarini ko'rsatganda bunaqangi zaif iymonli odamlar dajjalga labbay deb ergashib ketadi. Dajjal turgan joyida osmondagi bulutlarga "Ey bulutlar, bu yoqqa keling" desa bulutlar keladi. Yomg'ir yog'diring desa bulutlar yomg'ir yog'adi. Yerga qalab daraxt ko'kartirgin desa yer daraxt ko'kartiradi. Daraxtga meva qil desa meva qiladi. Tuxumning bo'rtib chiqqan joyini arabiy yozuvlar ekan, har juma tuxumlayapti ekan bu deydigan tushunchadagi shuni mo'jiza deb Allohning qudratiga qoyil qoldingmi deb odamlarni ichida og'zini to'ldirib gapirib yurganlar ertaga dajjal chiqsa nima qilarkin? Dajjal bir insonning kallasini olib qaytadan tiriltiradi. Odamga o'lib ketgan otasi yu onasini olib keltirib, bu xudo iymon keltirgin dedirtiradi jinlar vositasida. Nima qiladi bu odamlar? Bitta tuxumning bo'rtib chiqqan narsasini mo'jiza deb ko'tarib yurgan yosh bolachalik iymoni sobit bo'lmagan odamlar nima qanaqa ahvolga tushadi dajjal chiqqan paytida? O'sha atrofda, o'sha tuxum atrofida tuxum dinini shakllantirayotgan jamoa orasida ahli ilm birodar do'st imomlarimizni ham bu joydan bir oz ogohlantirishimiz kerak. Biz xalqimizning iymonidan, ularning iymondagi toyilish yoki sobit qolishligidan mas'ul insonlarmiz. Ey imom birodarlarim, sizlarni har joyda, har davrda, har davrada himoya qilishlikka sizni bizlar vazifadormiz. Lekin xalqning iymonini bitta tuxumga iymon keltirishlik, ertaga tuxumda xochni rasmi chiqib qolsa nasroniy bo'lib qolishligiga yo'l ochib bermasligimiz kerak. Ikkinchi jihati, Alloh subhanahu va taoloning ismi jalolasi Qur'oni Karim oyatlari betahorat ushlab bo'lmaydigan oyatlar hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda la yamassuhu illal mutahharun degan. Qur'oni Karimning oyatlarini faqat va faqat tahoratli insonlargina ushlaydi degan. Tovuq
tovuqning najosati najosati g'aliza hisoblanadi. Eng og'ir najosat hisoblanadi. Tuxum ya'ni tuxumlagan tovuq tuxumni o'sha bo'yi idishga solib pishirish joiz emas, ya'ni idishni harom qiladi. Uni olib 3 marta yaxshilab yuvib, keyin tuxumni pishirish kerak. Allohning mo'jizasi arabiy yozuvlar Alloh Muhammad degan yozuvlar arabiy yozuvda najosatni nima qilyapti? Qanaqasiga buni biz arabiy yozuv mo'jiza deb isbotlashga urinamiz? Farazan shunday yozuv bo'lgan taqdirda ham yo'q bu arabiy yozuv emas deyish kerak. Shuni bilgan odamlar atrofdagi boshqa musulmonlarning e'tiqodini sof ushlashlik uchun aytish kerak. Arabiy yozuv emas bu deyish kerak. Ushnaqa tuxumni ko'rgan odam sindirish kerak. Bunaqa tovuqni darrov so'yib dimlama qilish kerak. Qanaqa u tovuqni o'zi mo'jiza emasmi u? Tuxumni ushnaqangi bo'rtib turli xil brak shaklda, buni fermalardagi odamlar yaxshi biladi. Tovuqni qo'lda boqqandan keyin ba'zi moddalar yetishmaydi tovuqqa. Kalsiy moddasi yetishmagan tovuqning tuxumida o'shnaqangi brak vaziyat yuzaga chiqadi. Bo'rtib har xil bo'rtgan tuxumlarni tuxumlashi mumkin. Har juma tuxumlar ekan deyapti bittasi. Nima qildi har kuni har juma tuxumlasa? Ba'zi tovuqlarni rejimi jumaga to'g'ri kelib qolgan bo'lishi mumkin. Nima qildi? Juma kuni tuxumlasa nima bo'ladi? Juma kuni tuxumlasa sal muqaddasroq bo'ladimi? Qur'oni Karimning oyatlaridagi, hadisi shariflardagi ilmiy haqiqatlar moddiy dunyoda ilmiy haqiqat bo'lib isbotlanishi uchun ulamolar 10, 20, 30 ga yaqin shartlarni qo'yishgan. O'sha shartlardan bittasi moddiy sababiyatlarda hech kim ixtilof qilmaydigan isbotlangan haqiqat bo'lish kerak. Bunga misol Einsteinning nazariyasi dunyoga kelgunga qadar, ya'ni eng oxirgi atom parchalanishligini isbotlagunga qadar Einstein atomning parchalanishligiga fizika ishonmay kelardi. Atom dunyoning boshlanishi, Xudoning boshlanishi degan dahriy tushunchalarni gapirardi G'arb. Einstein atomni parchaladi. Parchalaganda ham aytdiki, parchalangan ikkita neytron lar dedi, ular ham parchalanadi dedi. Bu parçalanishning oxiri yo'q dedi. Ya'ni bu ikkilik mavzusini, atomning asl nazariyasini Einstein fizika borasida inqilob qildi. Fizikaning 100 yillar mobaynida o'zgarmal kelayotgan asos qoidalarini o'zgartirib yubordi Einstein. Biz ulamolar aytadiki, Qur'oni Karim oyatlari hadisi shariflarda sobit bo'lgan haqiqatlar mana shu fizikaning qonuniyatlari singari o'zgaradigan narsalarga bog'liq bo'lmasligi kerak. Bu ilmiy istiloh. Men soddaroq qilib aytayin, bugun biz bir tovuqning tuxumlaganida arabiy yozuvga o'xshagan bo'rtmalarni ko'rib mo'jiza deyishimiz uchun aynan shu bo'rtmalarni ertaga xristianlarning xochiga o'xshab chiqmasligi aniq bo'lish kerak. Sodda qilib tushuntirganda ertaga agar buni biz juma kuni tuxumlayapti, juma kuni tuxumlagani uchun bunda arabiy yozuv bo'lganligi uchun buni biz mo'jiza, Allohning qudratiga qoyil qoldik degan hissiyot bilan o'ynashadigan bo'lsak, musulmon shaxsiyatlarni, bu xonadon, bu oilani taqvodor, ibodatli, pokiza insonlar deyishyapti. Ularning bu oilalarida bo'layotgan narsa bilan oddiy omu odamlarning iymonlariga bu fitnani tashlanadigan bo'lsa, ertaga bir tuxumda yahudiylarning 6 yulduzi chiqsa, nasroniylarning xochi rasmi chiqadigan bo'lsa, buni biz kecha musulmon
Allohning qudratiga qoyil qoldik degan odamlar endi nasroniy bo'lish kerakmi? Iymonning mo'jizaga bog'liq bo'lib turishligi asl iymon hisoblanmaydi. Iymon mo'jiza ko'rmaganda ham iymon bo'la olsa, u mo'jiza hisoblanadi. Agar iymon qandaydir moddiy narsalardagi mo'jizalarga bog'liq bo'ladigan bo'lsa, agar bu iymonning ro'barosidan dajjol chiqadigan bo'lsa, bu iymon dajjolga qaytib ketib qoladi. Bugun folbinlarga borib, folbinlarning aytganini qilib yurgan odamlarni aksariyatini ko'ring, iymoni shunaqa odamlar. Bir kun musulmon bo'lib iymon keltirdim, musulmonman deydi, ertaga qarasangiz folbinning oldida turadi navbatda. Qo'yda yozuv chiqibdi, baliqda yozuv chiqibdi. Bu Yevropaning modda ma'nosida, fizika, fiziologik jarayonlar ma'nosida ilmga ega bo'lgan odamlarning musulmonlar ustidan tahqir ma'nosida kulib yurgan mavzulardan biri. Hozirgi tuxumlarni shunday modda bor, moddalar bor, tuxumni o'sha moddaga solsangiz, xohlagan shakliga o'zgartirib olish mumkin pochog'ini. Shunday qoliplar bor, tuxum tovuq tuxumlagan zahoti uning posti yumshoq bo'ladi. Shunaqangi bir qolipga tuxumni tuxumlatib, o'sha qolipdan olsangiz, xohlagan yozuvni chiqarish mumkin. Nima uchun biz aynan tuxumning ustidagi shaklni Allohning mo'jizasi deb urg'u berishimiz kerak u, tuxumning o'zini mo'jiza deyishlikdan chekinishimiz kerak. Yana qaytib aytaman, tuxum najosat o'rindan chiqadi. Najosat bo'lganda ham tovuqning najosati g'aliza, eng og'ir najosatlardan. Nima uchun Allohning ismi jalolasi najosat bor o'ringa yozilishi kerak? Shuning uchun ulamolar aytadiki, aynan shunga o'xshagan insonlarni fitnaga, ya'ni ertaga buning ziddi chiqib qolishi mumkin bo'lgan mavzularga kirgizmaslik uchun farazan arabiy yozuv bo'lgan taqdirda ham yo bu arabiy yozuv emas, bu oddiy bo'rtgan narsa deyish kerak, unga o'xshagan tuxumlarni darrov yo'qotish kerak. Ziyoratgoh qildirmasdan, uni muqaddaslashtirmasdan, mo'jiza dedirmasdan. Bu ilmiy haqiqatlar. Biz iymonni la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh deganmiz. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad Allohning rasuli deganmiz, sallallohu alayhi vasallam. Va iymon keltirgan zotlarning sifatlaridan biri yu'minuna bil g'oyib. G'aybga iymon keltirganmiz biz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kunda Mirojga borib kelganlar. Miroj voqeasi ma'lum. Makkada turibdilar, kechqurun kun botgan, uylariga kirib ketdilar, ertalab chiqib kelyaptilar, men bugun Quddusga borib keldim deyaptilar. Mushriklar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning gaplarini yolg'on chiqib qolishligini orzu qilib yotgan odamlar. Qachon yolg'on gapirib qolarkan u, buning yolg'onchiligini ommaga oshkor qilarkanmiz. Payg'ambar alayhissalom Mirojga borib keldim dedilar. Quddusga borib keldim dedilar. Shunda mushriklar qarsak chalishdi. Ana yolg'oni fosh bo'ldi. Darrov Abu Bakrning oldiga kelishdi. Ey Abu Bakr, sohibing kecha, bugun kechasi Quddusga borib kelganimish. Quddusning masofasi 4 oy, 5 oylik yo'l. Qanaqa qilib u Quddusga borib kelgan bo'lishi mumkin? Hali ham iymon keltirasanmi bu payg'ambar deb buni deganda Abu Bakr aytdilarki, ha dedilar. 7 qat osmondan nozil bo'layotgan vahiyga iymon keltirganman men. Quddusga borib kelishlariga iymon keltiraman, buni hech qachon tortishmayman dedilar. Bizni iymonimiz qandaydir bir yozuvlarga, qandaydir ajabtovur narsalarga bog'liq bo'lmasligi kerak. Mana bu haqiqiy tayakkun hosil qilgan iymon hisoblanadi. Isbotli iymon hisoblanadi. Nimagadir bog'liq qilib turib, mana bu narsaga yozuvga ko'ra musulmon bo'ldim. Allohning qudratiga
iymon keltirdim. Mana bu narsa sababli meni iymonim ziyoda. Odamlarning ko'z o'ngida ko'rsatadigan, mana bu asosiy Allohning qudratiga dalolat qiladi degan narsalarimiz hech bir ilmiy asosga xilof kelmaydigan narsalar bo'lish kerak deyishadi. U xonadondan chiqqan tovuq tuxumlagan tuxumidagi shakllar u xonadonning egalarini sodda, iymonli, salohiyatli odamlar ekanligidagi guvohlik, eyvalloh, bosh ustiga. Biz ularni hech bir ta'na qilmaymiz. Lekin bu mavzuni tarqatilayotgan paytida odamlarga shuni mo'jiza, Allohning qudrati deb talqin qilayotgan odamlarga ogohlantirish aytayapmiz. Iymon bunga o'xshagan narsalar bilan quvvatlanmaydi. Agar shunga o'xshagan narsalar bilan quvvatlanadigan iymon bo'lsa, ertaga buning ziddi bilan iymondan chiqib ketish kerak bo'lib qoladi. Chunki iymon bunaqangi bo'sh, sodda, arzon narsalarga bog'liq emas. من أهم الضوابط أن يقتصر الإعجاز على الحقائق العلمية التي وصلت إلى حد القطع بها بخلاف ما دون الحقائق من النظريات أو حتى ما قد يعتبره البعض حقيقة علمية ويخالفه آخرون بس ديبتلر منا علماء لرمزنين بو بارده منا الله قدرته قايل مثلر موجزة ديب odamlarni lol qoldirishlikka yoki ularning iymonlariga bir quvvat bag'ishlash uchun ko'rsatadigan narsalarimiz ilmiy haqiqatlarda ixtilof bo'lmagan narsa bo'lishi kerak deyaptilar. Ya'ni ilmiy yechimi yo'q. Misol uchun deylik, suv H2O'dan tashkil topadi suv. Shu suvni yarata olmaysan san desak, bu mo'jiza sifatida biz odamlarga gapirayotgan bo'lamiz. Qani bir tomchi suvni yaratsin-chi? Vodorod bilan kislorodtan tashkil topgan. Vodorod yonduruvchi modda, yonuvchi modda. Kislorod yonduruvchi unsur. O'zi yonuvchi, yonduruvchi unsurdan olovni o'chiradigan suv moddasi paydo bo'lgan. Mana bu mo'jiza. Buni ixtilofi yo'q. Har qanday fizikka bu Einsteinning bobolariga ham olib kelib turib, mana suvni sen yaratib bera olasanmi desangiz, mo'jiza sifatida haqiqiy gapni gapirayotgan bo'lasiz. Chunki ixtilof yo'q. Har qanday nazariyot suvni fizik ma'noda o'z-o'zidan paydo bo'lib qolganligini isbotlay olmaydi. Vodorodni qo'liga berib, kislorodni qo'liga berib suv paydo qildingiz, paydo qila olmaydi. Mana mo'jiza. Lekin odamlar ichida ixtilof bo'lishi mumkin bo'lgan mavzularni, ilmiy haqiqatlarni, ya'ni modda ma'nosidagi ilmiy haqiqatlardagi ixtiloflarni mana Allohning qudrati deyish xatarli. Tuxum masalasiga o'xshagan. Tuxumdagi bo'rtgan narsalarni men ham qila olaman hozirgi laboratoriyaga kirib. U xonadon egalari laboratoriyada qilmagan gap bo'lishi mumkin emas. Ya'ni u xonadon egalarini yolg'onchi demayapman men, lekin ulardan ularning xonadonidagi tuxumni boshqa joyda ham qilish mumkin. Ixtilof bor bunda. O'sha tovuq boshqa joyda ham o'shanga o'xshagan boshqa tovuq shunga o'xshagan narsa tuxumlashi mumkin. Bu mavzular Turkiyada ko'p tarqalgan edi bundan 15-6 yil oldin. Izlab ko'ring, bor. Nasroniylarning tuxumlari bor, o'sha xristianning xochi bo'rtib chiqib qolgan tuxumlar. Bu brak tuxumlar, brak. Yetisha olmagan tuxumlar. O'sha tovuqda kalsiy moddasi yetishmayapti. Ya'ni ixtilof. Farazan deylik, mo'jiza bo'lgan taqdirda ham buni xalqlarga bunday qilmaslik kerak. Ertaga din dushmanlari yoki dinga bir oz, islomga bir oz moyilligi bo'lib turgan odamlar musulmonlarning iymoni shunaqangi ojizmi? Shu qadar arzonmi deyishlariga sabab bahona qilib bermasligimiz kerak. Bu mavzuni ko'tarayotgan do'stlarimiz, birodarlarimiz, yaqin, o'zimizga yaqin insonlar, salom aligimiz bor, yaxshi taniymiz. Qanaqa ma'noda ularni ilmiy saviyalari,
to'g'risida tushunchamiz yo'q, lekin xalqlar o'zlarining yori do'st birodarlari ichida obro'si e'tibori bor odamlar, ularga ko'nglimiz yaqin bo'lganligi uchun bu gaplarni biz biroz jiddiyroq suratda yetkazishga harakat qilyapmiz. Begona bo'lsa, boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, biz ularni e'tiborini olib o'tirmas edik. Chunki har qanday birodarlik bosh ustiga, islom u birodarligimizning boshini ustida turishi kerak. Brak tuxumni mo'jiza demasligimiz kerak, ya'ni brakligini. Chunki uning brak ekanligini ilmiy asosda biladigan katta ilmiy odamlar bor. Katta miqdorda shaxslarni tashkil qiladi. Mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Bu joyda ko'p sanagan ekanlar, mo'jiza deb insonlarga ko'rsatishimiz uchun qo'yilgan shartlardan yana biri lug'at va qoidalarga zid kelmasligi kerak. Fizika qoidalariga ma'noda to'g'ri zid kelmasligi kerak. Bu umumiy mutlaq dunyo ulamolarining gapi bu. Men ularning gaplarini tarjima qilib o'qib tushunganimcha yor do'st birodarlarimga ilinyapman. O'shanga o'xshagan qo'ydagi yozuvini ko'rib, baliqdagi yozuvini ko'rib, har turli holatlarni, tuxumdagi biroz bo'rtkanligini ko'rib, mana mo'jiza deyish, yana buni quvvatlash uchun o'zining gapini, shaxsiy tushunchasini quvvatlash uchun har juma kuni tuxumlar ekan deyish hech bitta ilmiy asosga ega emas. Nima qildi juma kuni tuxumlasa? Nima qildi juma kuni o'lsa? Nima aloqasi bor uni? Mo'jiza bo'lmasligi uchun juma kuni tovuqlar ta'tiliga chiqish kerakmi? Tuxumlamaylik, bugun mo'jiza bo'lib qoladi deyish kerakmi? Naqa shunchalikmi bizning iymonimizning saviyasi? Shunchalikmi? Juma kuni tuxumlashim, seshanba tuxumlashi mumkin, dushanba, xohlagan kunda tuxumlaydi. Aynan juma kuni tuxumlashligi uning mo'jiza ekanligiga dalolat qilmaydi. Tuxumlashi o'zi mo'jiza uni. Bir dahriy ahli ilmlardan birlarini oldiga kelgan, Najib Fozilni oldiga kelib, menga Allohning mo'jizalarini ko'rsating degan. Deganda Najib Fozil aytganki, menga Allohning mo'jizasi bo'lmagan narsani ko'rsat, men senga keyin mo'jizani ko'rsataman degan. Nima bor mo'jiza emas? Yer yuzida nima bor? Menga ko'rsatinglar. Hamma yo'q mo'jizaku, hamma taraf mo'jizaku. Shuning uchun maqolani biroz men maqola emas, kritik usulda aytgan edim. Tovuqni so'yib yuboringlar, unaqa tovuqlarni deb. Bu o'zimni gapim emas aslida. Qadimda bir inson bir sigirni odamlarning oldiga qo'yib, odamlarning ko'zini o'ngida sigirni og'zidan kirib, orqasidan chiqyapti. Odamlar ko'rib, lol qolib o'tirishibdi. Allomalarimizdan nomlari esimda yo'q. Bir alloma kishiga shunaqa deyishibdi. Bir odam sigirni og'zidan kirib orqasidan chiqib ketyapti. Mo'jiza deb hamma xalq, hamma davrda bor bunday omma xalq. Xalqimizning ichida bu tushunchalar yetib bormagan insonlar bo'ladi. Ular endi buni mo'jiza, anu odamni muqaddaslashtirib kelajakda shunaqa bo'lib ketayotganini ko'rganda alloma borgan ekanlar. Mana bir ko'raychi shuni qanaqa qilib og'zidan kirib, qanaqa qilib sigirni orqasidan chiqib ketyapti. Poylab turgan ekanlar. Haliga odam sigirni og'ziga kirishi bilan qilichchi olib, sigirni ikkiga bo'lgan ekanlar. Bitta urib chop tashagan ekanlar. Haliga odam orqadan chiqib kelgan lekin. Qarasa sigirni, katta sigirni shu og'zidan, qornidan alohida bitta qop bilan sigirga yopishtirib sigir qilib qo'ygan ekan. U sigirni og'zidan kirmayotgan, qopdan kirib, orqasidan qopdan chiqayotgan ekan. Ya'ni isboti bor narsalarni,
odamlarning ko'zini shamg'alat qilingan narsalarni mo'jiza deb taqdim qilayotgan ekan u. Uni chopib tashadilar odamlarni fitnadan xoli qilishlik uchun. Ulamolarimiz qilgan yo'lni men tariqasi sifatida qo'ydim. U tovuqni so'yish kerak darrov. Shuncha insonlarni iymoniga tahlika tug'diradigan bunaqa tovuqni so'yilsa to'xtaydi bunaqa tahlikalar. Biz iymonni qandaydir moddalarga iymon keltirib keyin topmaymiz. Biz iymon topib moddalar Alloh yaratgan mahluqotlar deymiz. Mana bu iymon hisoblanadi. Birodarlarimiz, menimcha yetarli bo'lsa kerak, savol-javoblarga ham to'xtalsak bo'lardi. Meni zaryadkam 10% dan kam qoldi. Bizda shomga ham yaqinlashib qoldi kunimiz. Inshaalloh umumiy xulosa qilib aytamiz. Mo'jizalar hamma narsa mo'jiza. Yer yuzida yaratilgan narsalarning barchasi mo'jiza. Betakror. Alloh subhanahu va taolo o'zining sifatlarini Qur'oni Karimda badi'us samawati val ard degan. Samovatu yerlarni yaratuvchisi, ya'ni betakror yaratuvchisi. Badi' degani yangi degani o'zi, yangitdan yaratuvchi degani. Oldinda misoli yo'q. Alloh taolo yaratgan mahluqotlarga qarang-a, birorta misoli yo'q. Bu Gollywood rejissorlari bo'lsin, dunyoning eng kuchli fikr odamlari bo'lsin, har qanday fikrni dunyodan oladi. Dunyodagi bor mavjudotdan oladi. Osmonda uchib yurgan samolyotlardan tortib, dengizda suzib yurgan kemalargacha hammasi dunyoning bor detalidan olingan ko'chirmalar ular. Alloh taolo bunaqa ko'chirma qilmagan, hammasini badi' yaratgan, yangitdan yaratgan, hech bitta misolsiz yaratgan. Mo'jiza hammasi. Mo'jizalar ilmiy haqiqatlarda ijoz qoladigan narsa bo'lishi kerak. Misol uchun suvning yaratilishi. Men misol aytdim. Bitta bir tomchi suvni butun dunyo yig'ilsin yarata olmaydi. Chumolining yaratilishi. Bir dona chumolini butun dunyo urunsin yarata olmaydi. Mana bu mo'jiza. Mo'jiza deb odamlarga Allohning qudratiga qara qoyil deyish uchun moddiy ma'noda, fizik qonuniyatlar ma'nosida uning boshqa javobi bo'lmasligi kerak. Musulmonlar uni mo'jiza desa-yu, fiziklar buni yo bu mo'jiza emas, bu kalsi yetishmasligidan deya olmasligi kerak. Agar fiziklar bu kalsiyning yetishmasligidan desa, deb isbotlab bersa, musulmonlarning iymoniga nisbatan obro'sizlik yetadi. Ta'na yetadi. Mana bu fitna. Fiziklar aytsa-ki, bu tovuq kalsiy yemagan. Kalsiy yemaganligi uchun, yaxshi yetib bormaganligi uchun uning o'sha futor qismida, ya'ni tuxumini postlog'ida bunga o'xshagan muammo chiqqan. Bu tuxum brak desa, isbotlab bersa buni ilmiy asosda. Biz nima deb yuribmiz? Uni mo'jiza deb yuribmiz. Fiziklar kuladi ustingizdan. Va o'sh fiziklarning gapini eshitib, aql bilan iymonga kelayotgan odamlar musulmonlarning iymoniga ta'na qiladi. Mana bu narsalarda demak biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Iymonimiz sobit bo'lish kerak. Har qanday vaziyatga nisbatan biz payg'ambar alayhi salatu vasallamga Qur'oni Karimning oyatlariga asoslangan iymonga ega bo'lishimiz kerak. Agar bu bo'lmasa, ertaga dajjal chiqqan paytida bunday ilmiy asosga asoslanmagan iymoni taqlidiy bo'lgan odamlar dajjalning askarlariga aylanishligi hech gap emas. Alloh asrasin. Alloh subhanahu va taolo dajjalning fitnasidan, dajjalgacha keladigan, chiqadigan dajjoliy fikrlardan bizlarni o'zi muhofaza qilsin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Qalbimizni ilmiy haqiqatlar bilan sobit qilsin. Ilmiy haqiqatlar haqida mana Ibrohim alayhissalotu vassalomning qissalari bor Qur'oni Karimda. U zot "Ey Alloh, men o'liklarni qanday tiriltirasan?" deganda Alloh taolo "Sen iymon keltirmaganmisan?" degan. Deganda Ibrohim alayhissalom "Bala, valakin liyatma inna qalbi" deganlar. "Iymon keltirganman, lekin qalbim itminon,
xotirjam bo'lsin uchun sendan so'rayapman degan. Keyin Alloh taolo o'sha ba'zi qushlarini turlarini olib, ularni o'ldirib, patani qorishtirib, kallasini qorishtirib bir joyga qo'yishligini, ular tirilib kelishligini ko'rsatgan. Ana bu mo'jizalar. Bir tovuqni so'ying, qaytadan tirilsa mo'jiza shu. Ya'ni payg'ambarlar davridagi mo'jizalar bular. Hozir tovuqni so'ysangiz, kallasini olib tashab, patini yulib tashab, qaytadan tirilsangiz, tirilmaydi u. Unga ehtiyoj ham yo'q. Lekin tovuq tuxumlabdi, bo'rtgan joylari bor ekan, mana mo'jiza deyish ma'lum bir odamlarning boshini aylantirishi mumkin. Ilmga, aqliga, biroz ilmiy saviyaga ega bo'lgan odamlarning nazdida kulgiga qolyapmiz. Biz o'sha kulgiga qolishi mumkin bo'lgan birodarlarimizni himoya qilyapmiz. Oldiga tushib, "Ey birodar, to'xta, bunday dema," deyapmiz. Umumiy xulosaga shu o'rinda kelishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo qalblarimizni iymonda sobit qilsin, dunyo oxiratda o'zi rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.